Azad Nazar, men Sarvar Usman. Dushanba kungi suhbatimizda bir vaqtga to'g'ri kelib qolgan, bir-birini to'ldiruvchi ikki hodisa to'g'risida so'z bo'ldi. Bir tomondan Parij Olimpiadasi Markaziy Osiyoliklarni birlashtirganini ham sportchilar, ham ularning muxlislari o'zlarini o'z mamlakatiningina emas, butun mintaqa fuqarosi deb his qila boshlaganini e'tirof etgan bo'lsak, ikkinchi tomondan mintaqa liderlarining Ostona sammitida qilgan chiqishlari ham ana o'sha ruhga yo'g'rilganini e'tirof etdik. Ancha pozitiv suhbat bo'ldi dushanba kungi suhbat. Biroqning boisi to'g'risida bugun yozuvchi Jahongir Muhammad bilan gaplashmoqchiman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush ko'rdik Jahongir aka. Dushanba kungi suhbatni o'zbekistonlik sportchilarning Parij Olimpiadasida erishgan natijalaridan boshlagan edik. 13 ta medal, shu jumladan 8 tasi oltin. O'yinlarga qatnashgan davlatlar orasida 13-chi o'rin. Chindan ham maqtovga arzirlik natija, shunday emasmi? Albatta, bu judayam yaxshi natija, ayniqsa O'zbekiston kabi bir hali dunyo xaritasida baribir ham yangi bo'lgan mamlakatda shunday paytda albatta bu juda katta voqea. Endi qolaversa haqiqatdan ham mana shu turk dunyosining kelajagi, Turkistonning kelajagi borasida bo'layotgan gap, so'zlar, umidlarning bir uchqunini shu yerda ko'rdik. Dunyo aholisi har holda sportga qiziqqanlar qismi cho'ntagiga O'zbekiston degan bir tashrif qog'ozini solganday bo'ldida. O'zbek bokschilarining muvaffaqiyati sirini ko'plab tahlilchilar amerikalik trener Sidney Jekson asos solgan boks maktabi bilan bog'laydi. Dushanba kungi suhbatimizda boksga aloqasi bor Shuhrat Rasul ham shu fikrni takrorladi. Biroq boshqa 3 sport turida ham o'zbek sportchilari oltin natija ko'rsata oldi. Sizningcha bu muvaffaqiyat siri nimada? Endi hazil qilib aytadigan tomonlari ham bor. Ba'zilar hazil qilib aytayapti. Biz hali hokimlar, boshqalar ilgari tarsakki tortadigan bo'lsa, keyingi paytda mushlaydigan bo'lgan edi. Biz mana shu sohada ham chempion bo'ldik deyapti. Lekin bu hazil, ammo lekin mana shu o'sha xalqimizning genida baribir bor kuchlilik. Chunki azaldan bilasiz, juda ko'p janglarda, boshqalarda bu xalq ishtirok etib kelgan tarixan va bugun mana o'sha, demak, haligi mumkin ekan shu narsani boy sport bilan dunyoga olib chiqish. Shu nuqtai nazardan bu tomonlari yaxshi. Endi lekin ko'p odamlarda norozilik bo'lyapti. Bu sportchilarga berilgan juda katta mablag'lar. Bu mablag'lar qayerdan olindi? Prezidentning shaxsiy pulimi yoki byudjetdan berildimi? Agar byudjetdan berilgan bo'lsa, nima uchun o'quvchilarga, mana olimpiada ilm bo'yicha qatnashgan o'quvchilarga bu qadar e'tibor yo'q degan bir e'tirozlarni ham eshitdik. Ammo lekin baribir ham dunyoda O'zbekiston nomi eshitilishi, ya'ni O'zbekiston ning bir g'alabasini eshitsangiz juda ham yoqimli. Mana byudjet dedingiz, men ham ana o'sha o'zbek sportchilarining muvaffaqiyati sirini izlab ana o'sha byudjetga aynan bir murojaat qilib ko'rdim. Bu sohaga, sport sohasiga byudjetdan qancha pul ajratilayotganiga qiziqdim. Ko'rib turganingiz 2024 yil uchun O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi qonuni. Shu qonunga binoan 2024 yil uchun yoshlar siyosati va sport vazirligiga 1,822,859,200,000 so'm ajratilgan. Bu pul ozmi yo ko'pmi? Dabdurustdan javob berish qiyin. Agar boshqa sohalarga ajratilgan pullarga qiyoslamasak, bu savolga umuman javob berib bo'lmaydi. Masalan, 2024 yil uchun O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasiga 429,943,700,000 so'm
ajratilgan. Demak, 2024 yil uchun davlat byudjetidan Yoshlar siyosati va sport vazirligiga 1 trillion 822 milliard 859 million so'm. Fanlar akademiyasiga 429 milliard 943 million so'm ajratilgan. Shunday qilib, bu yil Fanlar akademiyasiga sport vazirligidan 4 barobar oz pul berilyapti. Jahongir aka, balki hukumat prioritetlarni to'g'ri qo'yayotgandir, to'g'ri tanlagandir. Baribir o'zbek fani jahondagi yetakchi ilm markazlari bilan bellasha olmaydi. Sportga ajratilgan pul esa samarasini berdi mana. O'zbekiston degan davlat borligini jahonda ko'pchilik buni eshitdi. Ammo lekin bu samara qisqa. Masalan, biz yashayotgan mamlakatda allaqachon olimpiada unutam bo'ldi, hech kim gapirmaydi ham. Faqat hali sudlashib yurganlarni ba'zan xabarlarini eshitib qolasiz bo'ldi. Ammo lekin bir mamlakat, bir hukumat uzoqni ko'zlash kerak. Ertangi kunni ko'zlash kerak. Agar ilm rivojlanmasa, baribir bu mamlakatni kelgusida ming nomi chiqsin, ming dunyoga tanilib ketsin, rivojlanishi bo'lmaydi va oldinga ketmaydi. Shuning uchun ham investitsiyani ilmga qilgan odam ham yutadi, mamlakat ham yutadi. Mana shunda O'zbekistonda mana shunaqangi bir byudjetni hozir siz taqqoslayapsiz. Qanday qilib buni masalan O'zbekistondagi deputatlar buni ko'rmadi? Yoki ular umuman raqamlarni taqqoslashni bilmaydimi? Yoki ular ham ilmga qarshimi? Qanchadan-qanchadan senatorlar, boshqalar hammasi qarasangiz chiqib faqat ilm haqida gapiradi. Agar ilm bo'lmasa tamom kelajak yo'q deydi ular ham. Ammo lekin qo'lni ostidan shu hujjat bo'lganda nega jim bo'ladi bular? Mana hozir saylov kelyapti, mana shu paytda ulardan hisobot so'rashgan. Mana shu narsaning o'zi ularni hali shu saylovda qatnashmaslikka, saylovga yaqiniga bormaslikka asos bo'ladi. Endi deputatlarni aytyapsiz, ko'rmaganmi bu raqamlarni deyapsiz. Deputatlar qarab qo'yish kerak bo'lgan raqamlar ko'p ekan, o'zi umuman qonun zerikarli narsa, davlat byudjeti to'g'risidagi qonun mutlaqo zerikarli narsa, chunki uni o'qish qiyin, tushunish qiyin. Har holda men kechadan beri shu ish bilan shug'ullandim. Keling yana byudjetga qaytaylik. Yoshlar siyosati va sport vazirligiga ajratilgan 1 trillion 822 milliard 859 million 200 ming so'mdan qanchasi aynan olimpiadaga tayyorgarlik ishlariga mo'ljallangani ham qiziq bo'lsa kerak tomoshabinga. E'tibor bering. Olimpiya o'yinlariga samarali tayyorgarlik ko'rish uchun xarajatlar 250 milliard so'm. Paralimpiya o'yinlariga samarali tayyorgarlik ko'rish uchun xarajatlar 41 milliard so'm. Olimpiya o'yinlariga ajratilgan pul bir qarashda unchalik katta ko'rinmasligi mumkin. Biroq bu aqcha Fanlar akademiyasiga ajratilgan mablag'ning yarmiga teng. Ko'ryapsizmi? Fanlar akademiyasiga ajratilgan mablag'ni yarmiga teng, aya teng faqatgina anavi katta to'laqonli olimpiadaga ajratilgani. Undan tashqari yana paralimpiadasi ham bor. Unga 41 milliard. Undan tashqari sportni juda ko'p turlariga huquq tartibot idoralarining rahbarlarini, prezidentning kuyovini, mana bugun xabarni yana o'qidik, bosh prokuror haligi kurash federatsiyasining raisligiga yana qaytadan saylanibdi. Mana shularni hammasini nimaga qo'yadi? Ular tadbirkordan bu sohaga juda ko'p pulni nima qilish o'ndirishadi. Bu idoralarga boyagi byudjetdan tashqari yana xalqni cho'ntagidan ham ketadi-da. Katta tadbirkorlarga aytadi, shu yerga pulni o'tkazasan deydi. Shuning uchun ham yo mafiya ilgari mafiya edi. Mafiyani rais qilib qo'yar edi bu idoralarga. Keyin mana katta haligi huquq tartibot idoralarining rahbarlarini
qo'yadigan bo'ldi. Bu ham shu sohaga pulni sarflashda. Endi hayronman, shu qadar pul sarflash kerakmi shu sohaga? Undan ko'ra ilmga, masalan, biz ilmga deylik, biror bir tadbirkorga hali eshitmadim-da, biror bir tadbirkor aytsa-ki, menga meni majbur qilyapti, mana shu universitetda studentlarni kontraktini to'lab ber deb aytayapti deganga o'xshagan gapni umuman eshitganimiz yo'q. Yo'q, hozir endi uni ham tadbirkor deb yuklab o'tirmaylik. Yo'q, misol uchun o'sha tadbirkor de o'sha yerda nima qilganini eshitganimiz yo'qda, lekin eshitamiz faqat sport tadbirlariga. Sport tadbirlari uchun bechara tadbirkorni haliga hamma pulini o'sha yerga urishadi. Mana endi hozir dehqonlar, boshqalar hammasi yig'lab yuribdi, pulimiz yo'q deb. Pul hammasi o'sha yerlarga ketyapti-da. Xo'p, Jonir aka, masalaning yana bir nozik jihati bor-da. Yoshlar siyosati va sport vazirligiga ajratilgan qariyb 2 trillion so'm pulni hammasi bo'lib 14 yo'nalish bo'yicha, buxgalterlar tili bilan aytilsa 14 modda bo'yicha sarflash nazarda tutilgan. Har biri yozib qo'yilgan 14 ta pozitsiya. Ulardan ikkitasini aytdik. Ana o'sha olimpiadaga tayyorlash va paralimpiadaga tayyorlash. Biroq bu xarajatlar orasida olimpiada g'oliblariga beriladigan mukofot pullari degan modda yo'q. Bilmadim endi, agar olimpiya o'yinlariga samarali tayyorlash degan moddani ichida bo'lmasa, alohida modda yo'q, mukofot puli degan. G'oliblarga berilgan mukofotlar qaysi manbadan moliyalangan, bilasizmi? Ya bilmayman, ammo lekin taxmin qilish mumkin. Bu o'sha boya yuqorida aytdik-ku, haligi tadbirkorlarning cho'ntagiga panja urishda, bu o'sha yerlardan bo'ladi bu. Ko'pincha ko'p pul o'sha yerdan keladi odamlardan. Baribir elning, xalqning bar cho'ntagidan, uni pulidan keladi. Ammo lekin shuni nimada ko'rsatib, qonuniy qilib, qonunda ko'rsatib, boyagi bu endi qonunda byudjet. Shunda ko'rsatib turib qonuniy qilib qo'ysa bo'ladi, ammo lekin ming afsus, bizda ham bit. Yo'q, qarangda, masalan, normal tashkilotda ana o'sha byudjetda ko'rsatilmagan maqsadlarga sarflasa buxgalter, bu maqsadsiz foydalanilgan deb auditor xulosa beradi, prokuror uni olib borib qamab olishi mumkin-da. Maqsadsiz qamab yuboradi. Juda ko'p odamlar qamalib ham ketaveradi. Mana shundan qamalganlar juda ko'p, boshlig'i aytib berasan deydi, u beradi va ertaga tekshiruv kelsa, agar buni himoya qiladigan odam topilsa topildi, bo'lmasa qamalib ketadi. Biz juda ko'p videolarni ko'rganmiz, xabarlarni eshitganmiz. Shu tadbirkorlar mana shunday katta rahbarlarning topshirig'i bilan yoqqa bu yoqqa pulni o'tkazgan, keyin qamalib ketgan buxgalter bo'lganda. U bo'ladi. Yo'q, o'zi umuman mana shu soha bir tushunarsiz-da, masalan, prezident ayron ichgan qutilar deydi, chelak yalagan tutilar deydi-da, bechora buxgalterlar, mana shular hammasi qamalib ketaveradi. Boyaga ayronni ichib yurganlar yuraveradi. Yo'q, endi masalan, prezidentni o'zi biladigan qandaydir prezident jamg'armasi ham bo'lishi mumkin, prezident fondi. Bor edi bir paytlar. Karimov paytda bor edi, keyin sekin-sekin nima bo'lib ketdi bilmayman. Karimov paytda hamma hokimlar, boshqalar, yangi ishga o'tadiganlar hamma shunaqangi haligi prezident fondi deyilardi. O'sha prezident fondiga o'tkazardi pulni. Lekin keyin yo'q bo'lib ketdi o'shani pullarni. Unda qarang-da, prezident masalan aytaylik 9-mayda birorta viloyatga borib, birorta veteran bilan uchrashib uy sovg'a qilib yuboradi yoki mashina sovg'a qilib yuboradi. Ular hammasi pul turadi-ku, o'sha qayerdan olinadi shuni, shu sovg'alarni puli degan savol berishga jamiyat haqlimi yo'qmi? Haqli. Telefondan olinadi. Shunday telefon olinadi, falonchi ikkita mashina olib kelasan, tamom, o'sha odam ikkita mashinani olib keladi yoki o'sha zavodda o'zi ishlar, haligi yig'adigan zavodda o'zidan shunday nima qilishadi, ular keyin narxlarga qo'shib yuboradi.
bu O'zbekistonda juda oddiy korrupsiyaning eng oddiy nimasiga aylanib ketdi-da. Endi qarang, mana prezidentni kuyov telefon qilsin. Kim masalan haligi joni nechta ke boyagi jim qarab o'tirsa, ertaga uyini bosishlari mumkin, hatto o'zini bir narsa qilishlari mumkin. Juda qiyin masala. Juda qiyin. O'zbekiston sharoitida qiyin. Masalan, g'arbda buni tushunmaydi ham. Haligi boyagi prezident kuyov telefon qilib, "Hey, bu yoqqa pul o'tkazdi" deyishini. Lekin bizda juda oddiy ho. Ana o'shanday telefon, ana o'shanday $1000 desa $2000 o'tkazib keladi. Ana o'shanday telefon qo'ng'iroqlari olgan bir tadbirkor va'da qilgan mashinani nimasi, taqdiri nima bo'lgani to'g'risida birozdan keyin aytib beraman. Hozir davlat byudjeti to'g'risidagi qonunni o'qiyotib meni hayron qoldirgan bir ma'lumotni aytmoqchiman. Boya aytdingiz-ku, deputatlar qarab qo'ysa bo'lmaydimi? Shu narsaga, shu raqamlarga dedingiz. Avval aytingchi, hozir umuman boshqa tema, boshqa mavzu. Kasaba uyushmalari federatsiyasi kengashi qanaqa tashkilot? Endi bilasizmi, bu aslida shunday bir tashkilot bo'lishi kerak. Boyagi bu ko'proq o'sha mehnatkashlarni haq huquqlarini himoya qiladigan tashkilot va bu jamoatchilik asosida bo'lishi kerak. O'zi aslida boyagi davlat byudjetida boshqasida emas. Odamlarning vznoslari evaziga ishlaydigan tashkilot. Davlatni aloqasi bormi, yo'qmi? Aslida bo'lmasligi kerak. Keling, shu o'rinda kasaba uyushmasi nima ekanligini qonun qanday izohlashini eshitaylik. Kasaba uyushmasi fuqarolarning o'z faoliyati yoki o'qishi turi bo'yicha umumiy kasbiy manfaatlari bilan bog'liq bo'lgan. Ularning mehnatga oid boshqa ijtimoiy, iqtisodiy huquq va manfaatlarini ifodalash hamda himoya qilish maqsadida tuziladigan, o'z ustavi asosida faoliyat ko'rsatadigan ixtiyoriy jamoat birlashmasi. Demak, kasaba uyushmasi qonunda yozib qo'yibdi. Ishchi xizmatchining haqini talashadigan. Ish beruvchilar bilan, hukumat bilan talashib tortishadigan tashkilot. Agar ish beruvchi hukumat bo'lsa, masalan, O'zbekistondagi barcha o'qituvchilar, xususiy maktablardan tashqari, hukumat ish beruvchi va o'qituvchini haqini kasaba uyushmasi talashsa, demak, hukumatdan talashadi. Har holda shunday bo'lishi kerak. Albatta, shuning uchun ham bu idorani hukumatdan ajratilib, odamlar o'zi pul berib nima qiladigan, odamlarning puli hisobidan ishlaydigan nohukumat, hali hukumatga qo'shilmaydigan idora bo'lishi kerak. Unday emas ekanda. Unday emas ekan. Qani bu O'zbekiston bu-da. Qarang, ana o'shanday jamoat tashkilotlarini, kasaba uyushmalarini bosh idorasi kasaba uyushmalari federatsiya kengashi ham davlat hisobidan yashayapti. Bu dahshat. 2024 yil uchun davlat byudjetidan bu tashkilot uchun 150 milliard so'm ajratilganini kecha bugungi suhbatga tayyorlanayotib bilib qoldim. Sal g'alatiroq emasmi? Albatta, albatta, juda ham. Demakki, bu ham bizning nazoratimiz ostida bo'lsin degan, yoki o'zi bilasizki, shu kasaba uyushmalari nimani prezidentning haligi zaxirasi, kimni ishdan olsa, kimni ishdan haydasa, o'sha yerda darrov o'sha odamga ish ochiladi, o'sha yerda darrov o'sha odamga mansab beriladi-da. Endi baribir u yerda necha million odamlar a'zo bo'ladi, ammo lekin men hayratda. Chunki shu odamlarni puli qayoqqa ketdi unda? Ham hukumatdan pul olsa, ham odamlar, undan tashqari kasaba uyushmalarini gazetasini hamma yoqda majbur qilib yana obuna ham qildirishadi odamlarga. Endi yo'q, qarangda, o'zbekda bir ibora bor. Kasaba uyushmalari hech nima haqorat deb qabul qilmasin, o'zbekcha ibora. To'ng'izdan to'q degan ibora bor. To'g'rimi? To'g'ri. To'ng'izdan to'q degan ibora bor. O'shanday tashkilot menimcha kasaba uyushmalari. Albatta. Foyda oladigan tashkilot, o'sha nimalari bor.
Agar bu mana shu narsa ham hozir deputatlarning hammasini bir marta bo'shatib yuborishga asos bo'ladigan narsada. 150 milliard savodsizligi yoki boyagi u ham telefon bilan kiritilgan. Ana kasaba uyushmasiga ham berib qo'y uni. Odam oylik maoshsiz qolib ketmasin, bir narsa berib qo'y deyilgan bo'lishi mumkin. Shu bilan qo'shiladi. Bo'lmasa nimaga haqqi pulni mana shunday hech keraksiz joylarga. Yo, bu inersiya bilan kelayotgan narsa bo'lsa kerak-da. O'sha VCSPSdan Sovet davridan beri kelayotgan narsa bo'lsa kerak. Bilmayman, u paytda masalan VCSPSga O'zbekiston SSR SSSR pul ajratganmi byudjetdan yo'qmi bir qarab ko'rish kerak ekan. Yo'q, o'sha paytda ham odamlarni maoshidan edi. Lekin u markazlashgan holatda qilinar edi. Hamma ishxonalardan haligi maoshingizdan bir haligi ma'lum bir foiz olinar edi o'shaning uchun. Endi hozir balki endi kim biladi bular ixtiyoriy qilamiz degan ham bo'lishi mumkin. Yoki hukumat boshqarsin bechora odamlardan olmaylik degan bir yaxshi niyat kelib qolgan bo'lishi mumkin-da haligi. Davlat byudjeti to'g'risidagi qonunni o'qiyotib ko'zim tushib qolgan narsa edi. Bir lirik chekinish bo'ldi. Keling yana sportga qaytaylik. Boyagi telefondan bitta mashina berib qo'y degan masalaga qaytamiz endi. Yana e'tibor bergan bo'lsangiz, Parij Olimpiadasida Marg'ilonlik kamonchi qiz Ziyodaxon Abdusattorova ham ishtirok etdi. Ziyodaxon Diyora Keldiyorovaday oltin medalga arzirli natijaga erisha olgani yo'q, to'g'ri. Biroq uning olimpiadadagi ishtiroki o'zbek qizlarining yangi dadil avlodi o'sib kelayotgani belgisi. Tushunyapsizmi bundan? Albatta, albatta endi mana shunday nimalardan suyunamiz. Endi men o'zi asli sportga qiziqmaydigan odam, ammo lekin shu bu yil qiziqdim. Shu yil O'zbekiston uchun ancha nima qildik va ancha o'rgandim sportni bu yil. Ilgari hech hali qiziqmasdim. Man shu Olimpiada o'yinlarini ham hammasini oltinlari sotiladi, sotib olinadi degan narsalar ko'p bo'lardi-ku. Ilgari mafiyani boshliq qilib qo'yardi. Shu mafiya a'zolari sotib olib kelardi yodan. Shuning uchun hech qiziqmasdim. Men ham maqtanadigan darajada emasman. Ba'zida o'ylab qolaman. Agar redaksiya meni futbol matchiga bir xabar yozishga jo'natsa, o'sha futbol o'yini to'g'risida ikkinchi xabar yoza olamanmi, yo'qmi deb o'ylanaman har doim. Xo'p, bolalikda yoshligimizda eshitardik, Nikolay Ozerovga o'xshagan, shunga o'xshaganlar tavshiga mahliyo bo'lardik-da. Говорит и показывает Ванкувер. Shunisiga qiziqardik. Ovozi zo'r edi-da haligi sport shaxlovchisini. Hozirgi O'zbekistondagi sport shaxlovchilarini ba'zan eshitib kulib yuborasiz-da gaplariga. Mayli, endi kelgusida sport shaxlovchilari ham mana shu sportchilarimizdek yaxshi bo'lib yetishar. Xo'p, bir yil oldingi ana o'sha marg'ulonlik kamonchi qiz bilan bir yil oldingi voqeaga qaytamiz. Ko'rib turganingiz suratni kecha Facebookka bloger Dima Qayum qo'ydi. Hujjat Ziyodaxon Abdusattorova Parij Olimpiadasiga yo'llanmani qo'lga kiritgani uchun BYD elektromobili bilan taqdirlangani to'g'risida. Bu sertifikat Ziyodaxonga tantanali ravishda topshirilgan bir yil oldin. Biroq mashinadan hanuz darak yo'q. BYD elektromobili Ziyodaxon Abdusattorovaga hanuz berilgani yo'q. Men bloger bilan bog'lanib, bu qachongi informatsiya deb so'radim. Olimpiadagacha dedi Dima Qayum. Balki shu kunlarda berishgandir deb o'yladim va Ziyodaxon Abdusattorovaning yaqinlari bilan kecha telefon orqali gaplashdim. Yo'q, berishgani yo'q. Mayli, xafachiligimiz yo'q dedi Ziyodaxonning yaqini. Jahongir aka, bu voqeani sharhlashga birato'la o'tishingizdan oldin masalaning bir muhim jihatini aytib o'tmoqchiman. Kamonchi qizga BYD mashinasini hukumat, hokimlik yoki sport federatsiyasi emas, bir mas'uliyati cheklangan jamiyat ajratgan.
sertifikat tagida o'sha jamiyat nomi va boshlig'i imzosi turibdi. Men ataylab o'chirtirib qo'ydim. Avtomobillar va yengil motorli transport vositalarining ulgurji savdosi bilan shug'ullanadigan ishxona ekanligi qayd etilgan reyestrda. Bu voqea yuzasidan uzundan uzoq sharhingiz bo'lmasa ham kerak. Har holda fikringizni ayting, keyin siz bilan bir garov o'ynamoqchiman. Men do bu haqida mana GM haqida ko'p eshitirishlar bo'lganda ham gapirganman, ko'p gapirganman. Mana GM'ning chiqaradigan mashinalarining narxi hech pasaymasligi, aksincha oshib-oshib borayotganini bitta siri ham mana shu yerda. O'sha yerdan hokimlar ham oladi, hukumat rahbarlari ham hammasi shularga telefon qiladi, mashina berasan deydi. Lekin ba'zi paytda u mashina boshqa yoqqa ham burilib ketib qoladi. Odamlar keyin kelmadi deb yuradi mana shunday qilib. Yoki o'sha hokim biror bir hali ko'ryapsizmi, mana mashinani ulgurji sotadiganlarni bo'yniga tashlayapti-da. O'sha xalqni bo'yniga yana urayapti shu narsani, shu pulni. Undan ko'ra hech bo'lmasa aytsin, o'zbek xalqini puli bu desin. Bermayman desin-da, bermayman. Bermayman. Yo, bular aldagani chatoqda, ko'pchilikni ichida mana sizga mashina deb qo'liga sertifikatni berib, beryaringdan keyin berdi-da. Yoki eski kompyuterda olib bergan, olib borib bergan voqeasidek gapda bu. Lekin endi ba'zan burilib ham ketadi. Hay, hammani esidan chiqdi, bo'ldi endi bu mashina o'zimizga kerak ham deganlari bo'ladi. Chunki mana ko'ryapsiz, orqasidan quvishmaydi. Mana siz bilan gaplashganda ham aytishdiki, hay, mayli qo'yavering deb. Mana shu mayli qo'yavering degan gapdan ular juda foydalanadi-da. Agar haqqini talab qilib sal oldinroqqa ketsa, shu va'da qilingan narsani oladi, lekin u ham baribir kimgadir yana bir bechoraning bo'yniga borib uriladi. Mana endi garov o'ylaymiz. Xo'p. Menimcha, kamonchi qiz Ziyodaxon Abdusattorovaga o'sha elektromobil sonni sovg'a qilgan mas'uliyati cheklangan jamiyat mashinani egasiga kamonchi qizga bugungi suhbatimizdan keyin yetkazib beradi. Bu meni pozitsiyam. Garov bo'lishi uchun siz teskari pozitsiyani tanlashingiz kerak. Yo, tanlamayman, chunki bu eshitirishni tepadan darrov hokimga yuborishadi. Hokim darrov mashina allaqachon oborib qo'yilgan bo'ladi, siz va men tuhmatchi bo'lamiz. Yo'q, hozir aytdik-ku, hali berilgani yo'q. Biz faqat garov o'ynayapmiz. Endi agar siz ham men tomonda bo'lsangiz, o'rtadagi oshni kim qiladi unda? Osh, osh mayli, osh mendan, lekin garov o'ynamaymiz, mayli qo'ying. Demak, ishonyapsiz-a, o'sha mashinani yetkazib berishiga, masalan, ertaga. Ishonaman, ijtimoiy tarmoqlar, chunki ijtimoiy tarmoqlarda tanqidlarni har holda qarab bu nima degan gap falon deyishadi. Qolaversa ozod nazarda, agar nima bo'lmasa, mashina bormasa, keyingi ozod nazarda bu mavzu bo'lib qolishi mumkin yana. Mana falon garov o'ynamadilaringiz. Agar garov o'ynaganda Jahongir aka siz yutardingiz yoki siz yutardingiz Sarvar aka deb aytishlari mumkin. Lekin mashina mana shu har holda men kecha 15-avgust kuni o'sha kamonchi qizni yaqini bilan gaplashdim. Endi umumiy qilib aytyapman, chunki men gaplashgan odamdan nima qilganim yo'q, ruxsatini olganim yo'q. Aynan siz bilan gaplashganim aytay deb. Va kechagi gapi shu bo'ldi. Hanuz berilgani yo'q va xafachiligimiz yo'q deb. Bilasizu, bir yumshoq odamlar bo'ladi, marg'ulonliklar. Ana o'shanday javob berdi. Lekin umid qilamiz. Avvalo va'da bermanglar edi. Qo'liga sertifikatni tutqizmanglar edi. Endi va'da berdingizmi? Bajaringda. To'g'ri, masalan, bir kun nevaramga va'da bergan ekanim, senga bir narsa olib beraman deb, shunday esimdan chiqib ketdi-da. Hali o'zbekchilikda endi. Bir yil o'tib ketdi oradan. Bir kun gaplashib o'tirsak, bir narsa yana olib beraman desam,
Ya baba siz koyun al vermeyiz. Bari bir deden demek etsem gel vada verirdiniz ki bana bacarmadınız şu vadayız dedi. Balalar unutmaydı. Hiç kaçı unutmaydı. Balalar ha unutmaydı. Ben şimdi okşayam. Albat bizi bizde yine kop. Balalar da aldayımızda. Uzumuz ama aldayım katta bugamız hamamız. Her dakikada aldaşken de balalar da. Yani bana şimdi yakısın. Bu boladı, bu boladı. Lakin hiç kaçan bu mağın. Min afsuz ki indi şu narsa, bütün siyaset ki, bütün katta hayat ki, hama yakı kırp ki. Hamması aldaydı. Halbuki bir marta, ben uçuk oldum, prezident borgen eken, bana şu yapırgan adam, bir narsanı soraptı, şu narsanı kurup birin gibi. Uşarıda prezident aytıptı, boldu kanı, bana şunca pul, men pul opki gemen şu puldan bir depti de. Yani şu adam bana 2 yıldan keyin videosunu gördüm. Hala hem şu kulde kütüb yürüm ben de yaptı. O dışı ne yaptı? Bu Azat Nazar ya Azat Cahangir Muhammed bilen yaplaşı yapman. Cahangir Ece bugünkü sıkbatımız mundarizası Duşamba çünkü sıkbatını ki bilen değerli bir kıl. Duşamba çünkü sıkbatta hem olimpiyada neticeleri doğrusu da söz buludu. Onda yana Merkezi Asya integrasyası masalası da toktaludu. Birazdan keyin integratsiya masalasiga yana qaytamiz. Hozir boshqa mavzu. Mazmunan yangi va texnologik saylovlarga start berildi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va xalq deputatlari kengashlariga saylovlar 2024 yilning 27 oktyabrida o'tkaziladi hamda saylov kampaniyasi 26 iyuldan boshlandi. Markaziy saylov komissiyasining targ'ibot roligidan parcha ko'rdik. Demak, kampaniya boshlanganiga 20 kundan ortdi. Aytiyan ortida bo'lganingiz uchun saylovni faqat tarmoqlardan, axborot vositalaridan kuzatasiz. Kompaniya qanday ketyapti? Sezilyaptimi boshlangani? Yo'q, men aksincha juda ham hali xafa bo'lib ketyapman, chunki hamma bizi faollar, o'zbek faollari, o'zbek jurnalistlar hammasi faqat Amerika saylovi haqida gapiryapti, Amerika saylovi haqida yozyapti. Shuning uchun men hech bir ma'lumot ololmayapman O'zbekistondan. Biror joyda saylov bo'lyapti, nomzodlar ko'rsatildi, yoki partiya ichi saylovi bo'ldi. O'sha nomzodlikka ko'rsatish uchun boshlang'ich tashkilotda bir yig'ilish bo'lishi kerak-ku. Shular biror joyda ko'rganimiz yo'q. Yoki o'sha misol uchun hali odamlar hozir saylov mana yangi tartibda o'tadi deyapti. Biroz diktatura tomonga qarab ketdi qonuniy jihatdan. Chunki aralash saylov bo'ladi deyapti-da. Boyagi majoritar saylov bilan proporsional. Majoritar va proporsional. Proporsional saylov bu diktaturalar o'ylab topgan saylov. Chunki u yerda ular o'zlari kimni xohlasa o'shani kiritib qo'yadi. Shunaqangi bir narsa hozir 50-ga 50 qilishibdi. Ba'zilar o'sha ko'pchilik ovoz olgan bilan qolganlari partiyani ro'yxatida. Kimmi yana boyagida telefon falonchini kirgizib qo'y desa shunday. Ayni shu narsalarda hech bo'lmasa gapirish kerak, muhokama qilish kerak. Hech kim gapirmayapti. Xuddiki bizi faollarimizga nomaga telefon qilib bu vaqtda og'iz ochmanglar degandek gap. Mana shu faollar deganda ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lgan nima veb sahifalarda O'zbekistondan chiqadigan xabarlar manbalarini shularda aytayapman-da, shu yerdagi doim biror bir saylovlar haqida, konstitutsiya haqida meniki seniki deyotganlar ham hattoki ko'rinmayapti-da, shu juda ham bu tashvishli holat. Qanaqasiga bu endi saylov bo'ladi, bilmayman. Markaziy saylov komissiyasining targ'ibot roligidan yana bir parcha ko'ramiz. Saylovda Qonunchilik palatasining 150 nafar deputati, Senatning 56 nafar a'zosi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi 65 nafar deputati, viloyatlar, Toshkent shahar va tuman shahar kengashlariga deputatlar saylanadi. Quyidagi saylov jarayonlari qatnashchilarining ishtiroki kutilmoqda. 30 mingga yaqin deputatlikka nomzodlar, nomzodlarning 90 ming nafar ishonchli vakili, 120 mingdan ortiq saylov komissiyalari a'zolari, 70 mingdan ortiq mahalliy va xorijiy kuzatuvchilar. Jahongir aka, e'tibor berdingizmi? O'zbekiston qaynab ketdi bo'lmasa shuncha nima bilan? Biz bu yerda xabarsiz. Yo, bitta satr, bitta jumla meni e'tiborimni tortdi-da, Markaziy saylov komissiyasi hamma narsani biladi. Hatto deputatlikka nechta nomzod bo'lishini ham oldindan bilishadimi? Men shunga hayron qolaman-da.
Ya şimdi haberleri her yerde çıkıp gittik ki hatta ki narxları geçe adamları yazıyor yubardı. Halbuki nima ijtimoiy tarmoqlarda mesela tuman deputatligiga qancha xarajat bo'lyapti, viloyatga, oliy kengashga shunaqangi bir faqat hali ro'yxatga shu saylanish ro'yxatiga kirishdi puli boshqacha ekan, garantiyasi boshqacha ekan. Shunaqa deb yozishyapti hozir odamlar. Ya'ni xalqni og'zini bog'lab bo'lmaydi. Baribir bu narsalar chiqadi. Shunday ekan mana partiyalarni o'zi ish bo'lmasa ko'rsatolmayapti-da. Endi bir-biri bilan kurashdi, ichki kurashdi ko'rsatisha olmayapti. Bordir balki bir joylarda kimlardir tortishyapman. O'ylamayman bizi xalqimiz, o'lik xalq demayman, bizi xalqimiz faol. Ba'zi joylarda o'z tortishayotgan ham bo'lishi mumkin. Ammo lekin buni chiqarishmayapti-da bizga. Mana yo'q-da, dunyoga chiqaringlar bunday. Olimpiadaga shuncha pul sarflabsizlar, shuncha chiqaribsizlar. O'zbekistonda saylovni ham ko'rsatinglar dunyoga bunday. Mana erkinlik bo'layapti, saylov bo'layapti degan. Biz juda ham hali ilhaqmiz shunga shu xabarlarga. Yo, meni hayron qoldirgani ana o'sha barcha pog'onalarda kengashlarga saylov bo'ladi. O'zbekiston endi 37 million aholisi bor katta mamlakat. Tumanlar ko'p, shaharlar ko'p, viloyatlar 12 ta va markaziy saylov komissiyasi hozirdanoq 30 mingga yaqin nomzod bo'ldi. Balki 60 ming bo'lar, balki 90 ming bo'lar. Yo, endi nimada O'zbekiston sharoitini tushuningda, masalan, nomzodlarni ko'rsatishda bu partiyalar oldindan agar biladi sizga masalan oddiy bir odam yoki siz mana borib turib bir nomzodingizni ko'rsatib ko'ringchi yoki bir 4-5 kishi to'planib birorta odamni nomzodini ko'rsatsinchi ertasiga uyini prokuror, prokuratura, ichki ishlar bosadi sen kimsan nomzodingni ko'rsatasan deb. Chunki nomzod yuqoridan ko'rsatiladi. Bu shu paytgacha shunday bo'lib keldi. Menimcha hali yana shunday davom etadi. Yuqoridan ko'rsatiladi. Hech kim pastdan. Ana o'sha partiyalargina, partiyalargina ko'rsata oladi-da, partiyalargina. Bitta yarim odam chiqsinchi, masalan men nomzodimni ko'rsataman deb chiqsin. 2 kundan keyin ozodlikda xabar mana shu odam hali tergovga tortilibdi, u bo'pti, bo'pti bo'ladi. Hech kim o'zining nomzodini ko'rsata olmaydi O'zbekiston sharoitida. Ana bittasi mana Olim Sulaymonov degan nomzodimni ko'rsataman deb aytib baloga qolib hozir haligi sudlashib yuribdi-da unga rosa haligi nimalar qilib shunaqangi tuhmatlarni uyushtirishayotgan ekan faqat shu nomzodingni qo'ymaysan deb. O'zi mundoq bir mantiqqa ko'ra eng erkin nomzod ko'rsatadigan pog'ona mahalla raisligi bo'lishi kerak, mahalla bo'lishi kerak. Bilasiz qanday nomzod qanday ko'rsatilishini mexanizmi qonunda yozib qo'yilgan, bilasizmi, esingizda bormi? Esimda bor, lekin endi o'sha qonunga bular yana kirgizdida boyagi tepada tasdiqlanishini. Ha, ishchi guruhlari, ishchi guruhlari o'sha rais saylanishi kerak bo'lgan mahalladan bir 3 kishini nomzodini ishchi guruhi tanlaydi, keyin u ishchi guruh hokimga olib borib beradi, ana o'sha 3 kishini yoki 4 kishini familiyasini, keyin hokim qarab turib, ha, bunisi bo'ladi, bunisi bo'ladi, bunisi bo'lmaydi, chiqarib yubor dedi. 2 kishi qoldimi, o'sha 2 kishidan bittasini tanlaydi-da. Qonunda shunaqa. To'g'ri, qonunda shunaqa, amalda teskarisi bo'ladi. Amalda hokim aytadi, falonchini qo'yib qo'yasan deydi, tamom yog'ini qog'oz keyin to'g'rilashadi-da. Yo'q, falonchini qo'yib qo'yasan demasa ham-da, xo'p, qonunda yozilgandek bo'lsa ham, yo'g'iga nimani mahallani saylash. Ikkita nomzod bo'ldimi, bular saylov bo'ladi deb qo'rqatdi. Ikkita nomzod bo'lib qolsa, o'sha yerda ham tortishuv bo'lib ketib, bahs bo'lib ketib, qishloq ikkiga bo'linib ketadi deb ular qo'rqadi. Hali shunaqangi nimalarni oldini olishadi doim, ya'ni odamlar uyushmasin, biror bir haligi uchqun chiqib ketmasin deyishadi. Shuning uchun ham oldindan bilasizmi, kim mahalla komitetining raisi bo'lishini ham qishloqdagilar, boshqalar oldindan biladi. Endi men buni o'qigan xabarlarimdan, o'qiganim odamlardan eshitganimni aytayapman. Albatta falonchi bo'ladi
degan narsani hamma vaqt bilishadi oldindan, chunki bilishadiki tumanda ishlagan, hokimiyatda ishlagan, vazirlikda ishlagan odamlar bo'lsa, shu yerda pensiyaga chiqqan bo'lsa, ana shularni joyi ber. Ya'ni sulton suyagini xo'rlamaydi albatta, hech bo'lmaganda mahalla raisi qilib qo'yadi. Endi bilgichlar aytadiki, chinakam demokratiya, chinakam erkin saylovdan boshlanadi deyishadi. Bilmayman, to'g'ri gapmi yo'qmi? Xo'p, mayli. O'zbekiston parlamenti saylovidan 40 kun o'tib, 5-noyabrda AQSh prezidenti saylovi bo'ladi. Siz bilan so'nggi marta gaplashganimizdan beri demokratlar nomzodi almashib ketdi. Jo Baydenning o'rniga Kamala Harris sahnaga chiqdi. Amerikalik saylovchining shu kundagi kayfiyati haqida nima deyish mumkin? Mendan doim so'rashganda, o'zim Amerikadagi saylovga kim bo'ladi deganda men aytamanki, to'xtanglar, hali saylovda ertasiga aytaman kim bo'lishini deymanda, chunki hech bilolmaysiz, shu qadar nima qaynoq. Endi O'zbekistondan turib taxmin qilishadi, falonchi bo'ladi deydi, to'g'ri chiqib qolsa, ana men aytdim, shunaqa deyishadi. Ammo lekin mana shu Baydenni tanqid qilganlar ham, boshqasi ham ilgari nima bo'lganda ham men aytardim, to'xtanglar, hali Bayden masalasida ham o'zgarib bo'lib ketishi mumkin. Hozir ham mana 70 necha kun qoldi saylovga, hali ham surprizlar bo'lishi mumkin bu Amerika saylovida. Lekin Baydenning ketib, Kamala Harrisning kelishi demokratlarni, umuman Amerikadagi respublikachilarni ham hammasini qiziqtirib yubordi. Oldin ikkita chol nima bo'ladi, natija yo'q, butun mamlakatni sharmanda qildik deb odamlar rosa nima qilayotgandi, chunki haligi qariyalar mamlakati bo'lib qoldi, qariyalar boshqaradigan mamlakat deyishdi, lekin hozir birdan yosharib ketdi, yoshlar ham hammasi qo'shilib ketgan, hozir dunyoni bir qayerda nima bo'lyapti hech kim qiziqmaydi, hamma faqat haligi televizorlarni qo'ysangiz ham, xabar manbalari ham, boshqalar ham hammasi saylov, saylov, saylov. Mana shunday bir jo'shqinlik borda, hatto meni o'zimda ham jo'shqinlik bor. Oldin juda ham bir passiv nima edi, haligi qiziqish yo'q edida. Hozir ertalab turgandan televizorni qo'yamiz, kechqurungacha o'chirmaymiz. Qayerda nima bo'ldi, nima qo'ydi, necha foiz oldi, haligi surishtiruv nimalari nihoyatda ko'pda bu yerda. Odamlardan so'rab har qaysi soha bo'yicha o'sha so'rov natijalari to'g'risida nima deyish mumkin? Endi mana Trump Biden debatidan keyin Baydenning pozitsiyalari juda bir zaiflashib ketib, oxiri majbur bo'lishdi demokratlar o'z nomzodini almashtirishga. Kamolani kelgandan keyin nima o'zgarish bo'lyapti? O'sha so'rovlar nima deyapti? Birdaniga o'tib ketdi oldinga. Oldin masalan Bayden juda ham quyida edi, Tramp oldinda edi, hozir Tramp pastga tushib qoldi. Umuman o'sha respublikachilarning shtatlarida ham hattoki bu nimaga ko'proq ovoz bergan bo'lib chiqyapti odamlar, nima Kamala Harrisga. Har holda Trampni manimcha biror bir surpriz bo'lib qolmasa yutqizishga qarab ketyapti hozir. Oktyabr surprizi deydi Amerikada. Oktyabrda ular ko'p narsalarni ushlab turishadi, bir biriga qarshi faktlarni. O'sha oktyabrga kelganda birdan tashlab yuborishadi kompromatlarni. Shunda ko'p odamlarning fikri ham o'zgarib ketishi mumkin. Shuning uchun ham lekin hozir bugun saylov bo'lsa, Kamala Harris bugun saylanadi. Kamala saylovchini qanday va'dalar bilan ko'ngliga kirib boryapti? Asosiy shiorlari nimalardan iborat? Endi buniki asosan shu boyagi nima Baydenniki bilan bir xil nimalari. Endi unaqangi ikki partiyani o'rtasida ham jiddiy bu yerda katta farq bo'lmaydi. Bitta ikkita bularni masalasi bor. Amerika hal qilolmaydigan ikkita masala bor. Bittasi masalan kulgili, bizni jamiyat uchun kulgili tuyulishi mumkin, shuni hal qilish olmayapti. Bu abort masalasi. Respublikachilar aytadiki, bu abortni taqiqlaymiz deydi, demokratlar yo'q deydi. Hozir ham masalan o'sha Kamalani eng katta masalalardan bittasi, biz shunga to'la to'kis ruxsat beramiz abort masalasiga degan gapni aytyapti. Nima Tramp
bu ham ko'rdiki ko'p odam shu masalani istayapti, shtatlarga berib qo'yaylik degan narsa. Keyin pensionerlarga ko'proq bular e'tibor qilishyapti. Amerikada endi bilasiz, pensiya pullari bu davlatning hisobida. Odamlar ishlagan paytida davlatga ozgina-ozgina pul berib boraddi, keyin pensiya qilib beradi davlat. Mana shuni respublikachilar hozir yo'qotishmoqchi, ular buni xususiylashtirmoqchi. Bu demokratlar bo'lsa yo'q, buni aksincha biz kuchlantiramiz. Bu narsani qolgan, masalan, shu nafaqa olmagan odamlarga ham buni taalluqli qilib qonunlar qabul qilamiz degan narsalar. Ya'ni unaqangi juda katta-katta va'dalar berilayotgani yo'q har holda. Tashqi masalalarda ham unaqangi faqat endi mana urushni to'xtataman degan gaplar bor Tramp tomonidan, ammo lekin Harrisning pozitsiyasida ko'proq masalan o'sha Isroilga bundan keyin bosim qilish va Ukrainani himoya qilish, qattiqroq himoya qilish degan narsa bor. Xo'p, saylov mavzuini O'zbekistonda saylovlardan boshlagan edik. Hozircha o'zbekistonlik parlament deputati bo'lmoqchi bo'lgan nomzodlarni va'dalari nimadan iborat ekanligini hozircha bilmaymiz. Yaqin kunlar ichida bilib qolarmiz, eshitib qolarmiz. Hozir endi boshqa mavzuga o'tamiz, yana O'zbekistonga qaytamiz. Bu Ozod Nazar. Jahongir aka bilan gaplashyapman. Birozdan keyin sobiq tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilovning maqolasi yuzasidan bir ikki og'iz gapim bor, bir ikkita savolim bor, o'sha savollarni berarman. Hozir boshqa narsa. Kuni kecha Rasul Kusherbayevni bilasiz, sobiq deputat, yaqinda u kishi ham podkast ochgan, xo'p podkast deyiladi. Ko'rgan bo'lsangiz kerak, podkast Rasulni nimalarini. Xo'p degan. Xo'p. Ko'rdingizmi, yo'qmi? Kuni kecha Husan Ravshanov degan yigit bilan intervyu qildi. Endi bu kishi bilan bog'liq mojaro bor, u mojaroga hozir men kirishmoqchi emasman. Adliya vazirligini sobiq mulozimi u kishi Rasulni ana o'sha suhbatni boshida aytishicha jinoyat kodeksini 139 tuhmat moddasi bilan ayblanib, Husan Ravshanov 2 yilga ozodlikni cheklash jazosi bilan jazolangan va o'sha Husan Ravshanov bilan juda bir soatdan ortiqroq suhbat o'tkazgan Rasul, o'sha suhbatni bitta bir parchasini ko'ramiz. Tarmoqda ham muhokama bo'lyapti, eshitaylik, keyin sharhlarsiz. Adliyada ishlagan vaqtingizda men haqimda ham tarmoqlarda nimandir yozishga majbur bo'lganmiz. Trollar sifatida dedingizda, shuni ayta olasizmi hozir? Nima masala? Ayta olaman. Nima qilishga majbur bo'ldingiz? Topshiriq beriladi. Xo'p. Men post nimasi havolasi tashlanadi. Kim rahbariyat tashlaydimi? Ha? Ha, xo'p, tashlayapti. Keyin nima talab qilinadi? Hamma nima qilsin? Hamma xodimlar sindirib tashlasin, uni qoralasin. Yo, mana bunaqa, buni oqlasin, buni qoralasin. Mana shunaqa. Trollar fabrikasida soxta. Har xil akkauntdan kirib yoziladi. Adliyani gapirganim, tanqid qilganim uchun qoralash bo'lgan. Endi qo'yilganda o'sha tagda izohlar yozib. Tovba qildim lekin. Men rahbariyat shunaqa ishlar bilan shug'ullangan endi bo'lgan. Endi bu aniq, endi unga hech hayratga tushmaslik kerak. Amerika ochgani yo'q. Amerika ochgani yo'q, Husan Ravshanov. Hamma bilardi o'zi buni. Faqat shu ishda qatnashgan odamning iqrori ekanligi bilan qiziqda bu. To'g'rimi? To'g'ri. Yaqinda bitta men ham bir shunaqangi odam bilan gaplashib qoldim, hozir Nyu-Yorkda bu yerda. U aytadi, hattoki mana ko'chalarda oddiygina hech kim bilmaydi deydi. Mana shuna katta ko'chada bir joyda kompyuterni o'rgatadigan markaz qilib qo'yibdi deydi.
12-13 kişi işledi şehirde. Kelediler, hamas kırıp getirdi. Ular dedi, tapşırık gelip düşerdi. Bunlar yaza uğradı. Bana şu saha, saha dedi. Bir neçe cöylerde şuna kanki merkezler var dedi. Saha, saha bu içe. Mesela dedik, ozodlikke yaza digenler. Muhalifatçilerge karşı yaza digenler. Prezidentini himoya kılıp yaza digenler. Uzbekistan'ı himoya kılıp yaza digenler. Saha saha iken. Akin dedi yine üniversitelerge koy genelge. Şu komünikasyon bilen bağlı üniversitelerde talebelerini hem şunge dedi yöneltirişadı. Bana şunu yazışke. Şimdi bana şimdi bana içiden çıkıp ayıta yaptı alık. Bundan ki yine cüde köp adamlar bunu aytadı. Şimdi biz şimdi Uzbekistan'da nihayette köp narsa Rusya'dan nuska alınadı da. Bu laboratoriyalar, blastroller laboratoriyası birinci işe Rusya'da başlanıp bayağı prezidenti mahsus adamları bunu uyuşturup şimdi laboratoriyalar kıldı. Tabii ki bu satelit mamlakatlarga ham yani orqa tomorqaga ham yetib keldi o'sha paytda o'zida. Shunaqa, shunaqa. Va bugungi suhbatimiz tagida ham ana o'shanday ejod namunalarni o'qirmiz. Shu so'kinadigan bo'ldimi bilingki o'sha yerda. Bizdan shu so'kinadiganlar topishadi-da, chiroyli qilib so'kayapman deydi o'zicha. Mana shunaqa. Endi masalan men bir haligi suhbat qilsam, boshqa qilsam ko'plarni so'kinishlarni blok qo'yganman-da, bir ro'yxat tuzganman. O'tmaydi. O'tmagandan jahl chiqib o'tiradi bechoralar haligi maoshini oqlolmay o'tiradi-da. Shuning uchun ham ko'p joylar, ba'zi joylarda endi hamma narsa ochiq, ular so'kaveradi, so'kaveradi. Biz blok ham kimimiz yozishaveradi, mayli. Yozaveringlar, yozaveringlar. Xo'p. Endi yozaveringlar der ekanman, bunda kesatish bilan aytar ekanman. Ikkalamiz ham oqsoqolmiz. Shuning uchun so'kmanglar deb qo'yishimiz kerak. Endi ular oqsoqollikni biladimi? Mening kesatig'im faqat ana o'sha trollarga nima qilingan. Bemalol bahsga kirishib yozish mumkin albatta. Hech qanday. Albatta unga siz ham ochiq, men ham ochiq, masalan, ochiq-ochiq yaxshi gaplar bilan bahs qilib, masalan, kamchiliklarimizni, hammani kamchiligini ochiq ko'rsatsa, u boshqa gap. U to'g'ri, lekin endi boyagi madaniyatsiz nimaga jamoaga o'xshab ketib qolyapmiz-da. Xo'p. Xo'p, endi Abdulaziz Komilov masalasi, Jahongir aka, ilgari kuni hamkasblar Abdulaziz Komilov kattagina maqola e'lon qildi deb qolishdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining tashqi siyosiy masalalar bo'yicha maxsus vakili Abdulaziz Komilov har kuni ham maqola yozavermaydi deb shosha-pisha topib o'qidim. Sobiq tashqi ishlar vazirining yangi O'zbekiston nashrida e'lon qilingan maqolasi Prezident Mirziyoyevning 9-avgustda Ostonada bo'lib o'tgan Markaziy Osiyo sammitida qilgan nutqining kengaytirilgan versiyasi ekanki, dushanba kuni o'sha nutqni yetarlicha yoritdik. Men prezidentning nutqini deyarli sitatalarga bo'lib deyarli hammasini bir tomoshabinga yetkazdim dushanba kungi suhbatda. Shuning uchun Komilovni maqolasiga to'xtalishga zarurat ham yo'q o'zi aslida. Biroq unda ba'zi gaplar borki, ulardan biriga siz kechagi efiringizda to'xtaldingiz. Bugungi maqolasidan bitta parcha. Qisqagina parcha eshitdik. Nima deyapti? Bundan bor yo'g'i 7 yil oldin chegaralarimiz deyarli yopilgan edi. Biz chegara hududlardagi mojarolar va minalangan dalalarga transport blokadalariga, savdo sohasida baland to'siqlar o'rnatilganiga guvoh edik. Suv resurslaridan, yaylovlar va suv xo'jaligi obyektlaridan foydalanish masalalari bo'yicha tinimsiz tortishuvlarning ochiq qarama-qarshilikka aylanib ketish xavfi bor edi. Islom Karimov olib borgan izolyatsionistik siyosat mualliflaridan biri bo'lgan Arbobning bugunga kelib
Mirziyoyevning integratsiya siyosati jartisiga aylanib qolgani to'g'risidagi fikrlaringizni tomoshabin sahifangizga kirib eshitib olar. Hozir siz tomoshabin chalg'imasin, Jahongir aka ana o'sha Abdulaziz Komilovning maqolasidan bir parchani o'qib eshittirdi, o'sha o'zini nimasida. Va mana shunday gaplarga nisbatan nimalar deganini Jahongir Muhammadni o'zini YouTube'dagi kanaliga kirib eshitib olishingiz mumkin. Tomoshabinga aytayapman bu gapni. Men hozir sizdan Jahongir aka boshqa narsani so'ramoqchiman. Mintaqa integratsiyasi shubhasiz to'g'ri va zarur amal. Bu haqda dushanba kungi suhbatimizda aytildi. Har qanday integratsiya integratsiyalashuvchi tomonlar teng huquqli, teng maqomli bo'lgandagina muvaffaqiyatga erishishi mumkin va bu fikrga e'tiroz bildirmasangiz kerak. Endi Abdulaziz Komilovdan yana bir parcha o'qiymiz. O'zbekiston obyektiv ravishda Markaziy Osiyoning kelajagi uchun alohida mas'uliyatni o'z zimmasiga olgan. Abdulaziz Komilov bu iddaosini dalillashga uringan. Lekin nima demasin, qanchalik urinmasin, mintaqada biz hal qiluvchi kuchimiz degan maqtanchoqlik yotibdi bu gap ostida. Bunday chiranishdan keyin qo'shnilarning integratsiyaga intilishiga zo'r shubham bor. Sizda yo'qmi shunday shubha? Albatta, bu juda ham noto'g'ri. Men uni alohida bir suhbat qilmoqchi edim. Ertaga mana shu qismini. Yaxshi, mana bugun siz bu masalani ko'tardingiz. Endi bilasizmi, bu Islom Karimov paytida mana Turkiston umumiy uyimiz degan bir shior bilan juda katta harakat boshlandi 90-yillardan boshlab. Hamma qo'shilgan, Chingiz Aytmatovdan tortib Odil Yoqubovlar, yozuvchilar uchrashgan, boshqa, keyin hatto bitta gazeta chiqaramiz degan nuqtagacha kelindi-da o'shanda. Ha, keyin qarasak birdaniga Islom Karimov lider degan gap boshlandi O'zbekiston matbuotida ruscha. O'zbekcha emas. Agar o'zbekcha bo'lganda ham boshqa edi. Balki ruscha bir nima press uz degan hukumatni nimasi bo'lardi, veb sahifasi qator har kun chiqadi. Mana bu sohada ham O'zbekiston lider, bu sohada ham O'zbekiston lider, faqat ularga hali kesatiqlar ularni rahbarlariga nisbatan. Natijada o'ldi-da shu narsa. Turkiston gazetasi chiqishga ham ulgurdi shekilli 1-2 sona. Ha, hammasi to'xtab qoldi keyin. Hamma harakatlar o'ldi shundan keyin. O'shanda ham aytildiki, kel qo'yinglar o'rtada bir kollektiv holda bo'lsin, katta aka bo'lmasin oralaringizda degan gap aytildi. Ming afsus, hozir ham to'g'ri, de facto O'zbekiston Markaziy Osiyoda katta aka. Bu fakt. Lekin katta aka kamtar bo'lishi kerak. Ya endi siz aytmayinda, siz ham shu gapni aytmayinda. Endi katta aka, kichik uka degan narsa umuman umuman siyosiy leksikondan olib tashlanishi kerak Jahongir aka. To'g'ri, lekin baribir mana bu aholi soni boshqa uni hamma biladi-ku, hamma biladi. Nimani, statistikani biladi, ayniqsa rahbarlar biladi buni. Bundan tashqari endi markaz baribir istaysizmi, yo'qmi? O'zbekiston baribir markaz. Ularni o'zi ham shuni biladi. Lekin biz shuni chiqib olib turib bunaqangi mayli bitta yarim odamlar aytsa boshqa gap. Lekin davlatning siyosatini belgilaydigan odamlar shuni aytgandan keyin bu ularga yetib boradi. Ularda ham albatta o'zini nimasi bor, egosi bor. Ularda ham albatta o'zini o'ylaydigan fikrlari bor, boshqasi bor. Shunda ichida baribir bir narsa paydo bo'ladi, sekin-sekin bu narsa orqaga qarab ketadi. Shuning uchun ham bu yerda mutloq haligi bir tenglik bo'lish kerak. Tenglik. Tenglik. O'sha Turkiston tengligi bo'lish kerak. Mana shunda kerak bo'lsa kamtarlik kerak. Masalan, biroz orqaga tortib turish kerakki, sizni agar haqiqatdan ham lider bo'ladigan bo'lsangiz, haqiqatdan ham zo'r bo'ladigan bo'lsangiz, boshqalar tan olishi mumkin. Ya aka, mana shu sohalarda sizlar o'sib ketibsizlar degan narsani ular aytsa boshqa gap. Ammo lekin
biz mana unga dars berib qo'yamiz, bunga dars berib qo'yamiz, mana vazifani biz bajaramiz, ular qarab turadi degan narsalarni kim O'zbekistonning uzoq yillar tashqi siyosatini belgilab kelgan, o'sha chegaralarga mina qo'yishda ham ishtirok etgan, o'sha qolaversa Turkmaniston bilan chegaralarni yopishda ham ishtirok etgan, Qozog'iston bilan munosabatlar buzilishida ham ishtirok etgan odam bugun ham prezidentni maxsus topshirig'ini bajaradigan odam shu gapni aytib turgandan keyin bu albatta ertaga uni bu gapi hamma prezidentlarni stolini ustida bo'ladi. Shuning uchun ham allaqachon stolni ustida turibdi bu gaplar. Ha, bu endi kim biladi, bu Mirziyoyevga yaxshi ko'rinish uchun yozildimi yoki topshiriq bilanmi? Mana shu narsa muhim bu yerda. Chunki bu odam topshiriq bajaruvchi odamda oldin ham masalan ana Donetsklarni tan olmaymiz degan gapni yozib berishgan, parlamentga chiqib o'qib bergan edi. Agar buni ham masalan tepadan bir maslahatchilar to'planib bir narsa qilib kengashdan tepadan chiqib shunday qilaylik, prezidentimizni Markaziy Osiyoni lideri qilib ko'taraylik degan bir ahmoqona haligi nimani tepadan tushayotgan bo'lsa-shu bizni O'zbekiston tepasidan, bu juda xatarli. Har holda bu masalada to'r uyning to'ri poyayi degan narsa bo'lishi kerak emas, mumkin emas. Mana shu nuqtada endi bilasizmi, yana bir og'iz shu yerda boyagi bir narsa aytmoqchiman. Mana keyingi paytlarda kuzatilyapti, mana shu Markaziy Osiyoni birlashuvi fonida O'zbekistonda rus tilini davlat tili qilaylik degan narsa yoki ha, yo'q, u alohida mavzu. Men umuman tushunmadim. U nimani, Abduqodir akamni uchishini mutlaqo tushunmadim. Endi hozir tilimni qichitmang. Hozir boshlasam yana bitta yana bir narsa aytmoqchiman. U kishi kecha yana chiqib turib, Rossiya ekonomikasini yuksalayotgani, Ukraina ekonomikasi o'lgani, Rossiya bu urushdan katta g'alaba bilan chiqayotgani, Rossiyaning puli to'lib toshib ketgani, shular haqida analizlar qilib berdi. Ya'ni bizni odamlarga Rossiyani bugun targ'ib, dushmanni bilish kerak, shuning uchun o'rganishimiz kerak deyapti. Lekin buni Rossiyani biz hozir targ'ib qilayotganimiz boyagi biz Markaziy Osiyo birlashuvi fonida juda ham xatarli bo'lyapti-da. Hayron qolyapman. O'zbekiston hukumatining ichidan ikki fikr chiqyapti-da, ikkiga bo'lingandek ko'rinadi. Shuni tushunmayapman men ham. Men ham shuni tushunmayapman. Bir tomondan Komilovning bayonoti, ikkinchi tomondan u strategik islohotlar agentligi direktorining o'rinbosari unday gapiryapti. Xullas, bir soatdan beri gaplashdik va eng qizig'i suhbatimiz katta savol bilan tugayapti. Balki keyingi suhbatlarda o'sha savolni javoblarini toparmiz. Har holda urinib ko'ramiz. Bugun Ozod nazarda yozuvchi Jahongir Muhammad mehmon bo'ldi. Maza qilib gaplashdim. Suhbatni men Sarvar Usmon olib bordim. Ko'rishguncha. Sog' bo'ling. Rahmat.